Tak, o zaman bitti. Mijozumuzun talablarından 700 CLX'ini. Ferit aç versiyonu. Zavad kılıçlı bollas. Lagas razı kursu doğru. Hayat durdu. Stopları. Tak, demek iki rejim var. Eko rejim, sport rejim 700 kubalik. 75-63 atropuda. O zaman eko rejimde itibar verin. Avar odalışın. Tak, sport rejim. Mashinaqa. Eko 400 qo'yaylik qaytib. Bomba apparat lekin. E, oldinroq partiya kelgani uchun narxi juda shikarni. Gruva narxini aytib yuboraman. Aniq narxini saytdan ko'rsangizlar bo'ladi. Taxminan 9600 dollarlar atrofida mana shu mototsikl chiqyapti. Takže kimdan nasib bo'lsa maslahat beraman olsa, chunki buradan pomom qomat bo'ldi. Ila oxirgisi yo'q, 2 dona, 1 dona yana qolgan. Mancha oxirgisi bo'lsa kerak. Shu uchun apparat bomba, qisqacha nimani yana aytib o'tsam bo'ladi. Dvigatel 700 kub, 75 ot kuchi, perevertish vilkalar, kayabaniki turadi, tormozno sistema, Brembo ning dacherkasi, Jejuaniki turadi, ABS-lari ham kontinentalniki. Motor, upravleniyesi, kompyuteri boş bo'ladi. Polna elektronikani boş qaradı. Cruise control ham mavjud. Katta pluslardan. E, daj gazim chiqalari ham buniki troslik emas, bu provada bilan boshqariladi. Mana shunaqa. Apparat prosta bomba. E, dizaynga e'tibor bering, dizayn eskirmaydigan neoklassik dizayn ham bu 10 yil 15 yildan keyin ham trendi bo'ladigan modellardan hisoblanadi.